Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor xodimlar tomonidan joriy yilning o'tgan davrida giyohvandlikka qarshi kurashish yo'nalishida 159 ta holat aniqlanib, 147 nafar og'ufurush qo'lga olindi. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Taxminiy summasi 32 million so'mga teng bo'ldi. Ularning yonidan 36 kilogram giyohvandlik vositasi topildi. 1500 dona tramadol, psixotrop dori. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi. Giyohvandlik vositasi bilan shug'ullanuvchi og'ufurushlarning qora zanjirlari uzildi.